Mana bu chang qilib sepilayotgan narsa nima aka? Men uchun lombozni qanaqadir turi. Bu o'zi Qozog'istonda ishlatilar ekan, bizda bormi yo'qmi kim biladi? O'zi nimadan bo'ladi va qanaqa ko'rinishda bo'ladi. Lekin har qanaqa istalgan lombozga qaraganda, mana polistirol lombozimiz chempion lomboz. Nima uchun chempion lomboz va u qanaqa ko'rinishda bo'ladi va narxi necha pul degan narsaga hozir javob beraman aka. Qarang, bu mana qop ko'rinishda bo'ladi. Oson tayyorlanadi aka, qarang. Prosta shundan olasiz, ag'darasiz, 12 litr suv qo'shasiz, qo'lingiz bilan aralashtirib tashlaysiz, tayyor bo'ldi aka. Bo'ldi, ishingiz bitdi. Undan tashqari aka, buni bir qopi atigi 105 ming so'm turadi. Ya'ni bitta qopi 3 kvadrat ketsa ham 35 ming, 39 ming atrofida aylanadi aka. Eng asosiysi o'zi suv o'tkazmaydi, issiq suv umuman o'tkazmaydi. Bir necha bor test qilib ko'rsatib berganmiz issiq suv o'tkazmasligini. Loy lombozga qarab oladigan bo'lsak, 5 marta yengil unga qaragan. Lekin undan 10 karra issiq suvini yaxshiroq ochidi. Xullas aka, agarda sizga shu mahsulotimiz qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastda profilimiz bor. Kirib, test qilinganini, klientlarning otizlarini olib ko'rsangiz bo'ladi. Eng asosiysi aka, agarda siz ishlatgan bo'lsangiz aka, kommentariyaga men ishlatganman, bundan manfaat ko'rganman deb yozib olsangiz, nariga akam kirib kommentariyani o'qib, ha, haqiqatan shu yaxshi narsa ekan deydi aka. Agar sizni qanaqadir savollaringiz bo'lsa yozsangiz, unga javob ham berishga tayyormiz aka. Assalomu alaykum.